Я в тюрьме сделал русский паспорт, я его даже не видел, и отправили меня в штурм. По дороге все машины взорвался, минометы. Один я живым остался из 36 человек. По дороге очень много русских трупов валяется, солдатов, без головы, без рук. Им никто не обращает внимания, и никто не забирает. И который лежит, просит помощь без ног. Который я его никак не мог помогать. Я очень постарался, даже человека не стрелял. Даже, да, я в руках взял автомат, пошел на чужие земли брать. Но я постоянно молился Бога, чтобы никого не убить. Я думал, я сам первый буду, погибнуть. Я домой хочу вернуться. Yozyaptimi? Assalomu alaykum. Короче, буду писать хотя бы так. Видите, сижу я вот здесь, в коридоре. Mana ko'rdingiz, o'zbakmi, tojikmi, so'g'ishga borgan, и mana shunday ahvol bo'lgan. Alhamdulillah, битин дофига. Мы вон до этого ищем, еще одного ищем, получается, в поисках. Поэтому o'zbak, tojik, qirg'izga aytilyapti yana ham. So'g'ishga bormag'iz, urushga bormanglar. Ming marta aytildi o'shalarga. Biz o'zimizni boshqa tatar manqurtlarin urushdan to'xtata olmayapmiz. Sizlar yana o'zinglar kelib urushga ketyapsizlar, men hayronman shundan. Потом начинаете говорить, меня заставили, меня то, сё, блин, нихуя никого не заставили. Mana biz o'tiribmiz-ku boshqa davlatda. Sizlar o'zinglarning davlatinglardan kelib urushga borib tushib qolyapsizlar. To'g'ri, aldanib qolganlar ham bor, aldanmaganlar ham bor. O'ylash kerak. O'shanga qimirlanglar, chet ellarga chiqinglar, boshqa yerga ketinglar, uylarga qaytinglar. Xullas, Rossiyani bo'shatib qo'yinglar, полный рост. Haligi manqurt состояниясidan chiqishga sizlarga og'ir emas. Boshqa tatarni chiqara olmayapmiz, sizlarga og'ir emas. Sizlarning o'zingizlarning mustaqil davlatinglar bor. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlari bor. Nexuy kelib, Rossiyaga kelib urushga borish to'xtatish kerak. O'zi 4 yil bo'lyapti. Hozir mana 4-yilga kiryapmiz. Tushuninglar shuni. Uyga qaytinglar. Assalomu alaykum.